assalomu alaykum andijon viloyati teleadio kompaniyasi dasturlari davom etadi va navbatdagi ko'rsatuvimiz efirda bugun mamlakatimizda har bir sohada islohotlar amalga oshirilmoqdaki buning natijasida aholimiz farovonligi ortib bormoqda va aynan har bir soha mutasaddilari deputatlar oldida de amalga oshirilgan vazifalar bo'yicha hisobotlarni taqdim etmoqdalar bundan ko'zlangan maqsad albatta ularning ishlarini samaradorligini oshishdan iboratdir va bugungi ko'rsatuvimiz orqali aynan ichki ishlar organlarining deputatlar oldidagi hisobdorligi mavzusida suhbatlashamiz bugun studiyamizga aynan shu mavzuda suhbatlashish uchun viloyat ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari nilifarxon mo'minova bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosari ilhombek nasriddinov hamda andijon shahar adliya bo'limi boshlig'i omonov kamoldin shuningdek aynan andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyati muvofiqlashtirish boshqarmasi profilaktika katta inspektori Shoyatbek Mamajonovlarni taklif etganmiz studiyamizga xush kelibsiz keling aynan bu boradagi suhbatimizni nilufarxon mo'minovadan boshlasak marhamat deputatlar kengashini oldida umuman qanday xizmat soha bo'lishidan qat'iy nazar agar hisobot bersalar demak mana shu tizimni shaffofligini ochiqligini bildiradi shu maqsadda demak o'zbekiston respublikasini ikki ming o'n yettinchi yil yigirma ikkinchi oktyabr kuni yetti yuz to'qson yettinchi sonli qonuni qabul qilingan demak mazkur qonun bilan o'sha bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil ikkinchi sentyabr kuni qabul qilingan mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunga bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil ikkinchi sentyabr kuni qabul qilingan fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari to'g'risidagi qonunga ikki ming o'n oltinchi yil o'n oltinchi sentyabr kuni qabul qilingan ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunga ikki ming o'n yettinchi yil to'qqizinchi yanvar kuni qabul qilingan ma'muriy qamoqni o'tash tartibi to'g'risidagi qonunlarga hamda bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil yigirma ikkinchi sentyabr kuni qabul qilingan o'zbekiston respublikasini ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan albatta mana shu qonunda qanday zarurati bor edi degan savol tug'ilishi mumkin qanday soha bo'lishidan qat'iy nazar jumladan ichki ishlar organlari ham o'zlarini faoliyatlarini shu yurtimizni tinchligini osoyishtaligini saqlash os osmonimiz musaffoligini ta'minlash o'sha huquqbuzarliklarni oldini olish jinoyatchilikka barham berish kabi vazifalarni o'z oldiga maqsad qilib qo'yganlar lekin mana shu olib borilayotgan ishlar to'g'risida xalqni oldida hisob berishi bu o'sha ular olib borayotgan faoliyatni ochiqligi shaffofligi hamda xalq bilan olib borayotgan o'sha foydali hamkorlikni bir namunasi desak mubolag'a bo'lmaydi aynan qancha muddatda ular mana shunday hisobotlarni taqdim etishadi mana hozir aytib o'tilgandek 797 yuz to'qson yettinchi qonunimizda yigirma besh moddasida ko'rsatib o'tilgan aynan ichki ishlar vazirligini tuzilma bo'linma bo'lim bölün boshliqlarini hamda ularni jamoat xavfsizligi bo'yicha o'rinbosarlarini qaysi muddatlarda qancha vaqtlarda hisobot berishligi ko'rsatib o'tilgan toshkent shahar bu toshkent viloyati ichki ishlar boshqa boshqarmalari viloyatlar ichki ishlar boshqarma boshliqlari va ularning jamoat xavfsizligi bo'yicha o'rinbosarlari har chorakda ya'ni uch oyda bir hisobot berishligi ko'rsatilgan bunda asosan e, huquqbuzarliklarni oldini olish va huquqbuzarlrlar profilaktikasi to'g'risida boshqarma boshliqlari hisobot beradi ularni jamoat xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha jamoat xavfsizligi bo'yicha o'rinbosarlari har chorada hisobot berishi ko'rsatilgan bundan tashqari huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha har chorayda bir tuman shaharlar bo'lim boshilari ularni jamoat xavfsizligi bo'yicha o'rinbosarlari jamoat xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha har oyda deputatlarimiz oldida hisobot berishlik ko'rsatib o'tilgan aynan o'sha hisobotlardan deputatlarni ko'ngli to'lmas yoki qoniqarsiz deb topilsa unda nimalar qanaqa vazifalar belgilanadi bu deputatlarimiz tanqidiy jihatdan muhokama qiladi mm -hmm. bo'lim boshliqlarini hamda de deputatlar oldida berayotgan hisobotlardan kelib chiqib tanqidiy muhokama qilib turib ularni faoliyatga shaxsan uni nazorat baho beriladida uni egallab turgan lavozimiga loyiq muvofiq muvofiq emasligi to'g'risida tavsiyalar beriladi mm -hmm. deputatlarimiz tomonidan mm -hmm. demak o'sha hisobotidan kelib chiqib o'sha egallab turgan lavozimida yana davom etishi yoki ozod qilinishi ham mumkin tavsiyasiga ko'ra deputatlarni qaroridan kelib chiqib aynan uh, mana shu boradagi masalan faoliyatingiz davomida masalan hisobotingiz davomida mana bugun uh, sir emas keng jamoatchilikni nazorat juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan har qanday faoliyat yoki bo'lmasam har qanday yoki nojo'ya xatti harakat ham keng jamoatchilikni nazoratida bo'ladi masalan ijtimoiy işte, ma tarmoqlarga chiqish mumkin mana shunday holatlar ro'y bersa ham deputatlarni muhokamasiga tavsiya etiladimi hisobot beriladimi bu borada ham bu yerda qonunimizda ko'rsatib o'tilgan chorakda oyliksoat buda jinoyatlarni huquqbuzarliklarni oldini olish va jamoat xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha hisobot beramiz aynan bu borada adliya tizimida olib borilayotgan ishlar haqida gapirib o'tsangiz nimalar qilinadi qay tartibda amalga oshiriladi savolingiz o'rinli zi bizga ma'lumki mamlakatimizda qonun ustuvorligini ta'minlash e, borasida ya'ni ichki ishlar organlarini e, faoliyatini yana takomillashtirish bo'yicha fuqarolarimizning huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan ichki ishlar idoralari faoliyati bo'yicha juda ko'p islohotlar amalga oshirilyapti muhtaram prezidentimiz tomonidan o'tgan e, davr mobaynida e, tashabbuslari bilan ichki ishlar tizimini yana isloh qilish bo'yicha bir nechta keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi shu e, ishlar debotcha sifatida mazkur qonunda e, ham ko'rib o'tishimiz mumkin ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan aytibo'tilgandek iki ming yigirma ikkinchi yil oktabr oyida o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish qo'shimchalar kiritish to'g'risida o'zbekiston respublikasining qonuni qabul qilingan mazkur qonun bilan yuqorida aytib o'tilgandek işte bir nechta qonunlarga bundan tashqari o'zbekiston respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish qo'shimchalar e, kiritildi işte, shularni qo'shimcha ravishda aytib o'tadigan bo'lsak mana yuqorida aytib o'tilgandek mahalliy davlat hokimiyati organlari to'g'risidagi qonunni yigirma besh prim ikkinchi moddasini aytib o'tildi bu yerda ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i va uni o'rinbosarlari tomonidan xalq deputatlari viloyat kengashi deputatlari oldida hisobdorligi bundan tashqari hududlarda ya'ni tuman shahar ichki ishlar bo'limlarini boshliqlari va uni o'rinbosarini ham hisobdorligi aytib o'tildi o'p hisobdorlik darajasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak hisobdorlik darajasi yuqoridagi hamkasblar tomonidan aytilgandek ularni amalga oshirilgan o'sha chorak davomida amalga oshirilgan ishlar ya'ni huquqbuzarlik profilaktikasi jamoat xavfsizligini oldini olish bundan tashqari jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar va kelgusida rejalashtirilayotgan ishlar haqida hisobot beriladi bu deputatlar oldida ya'ni tuman shahar xalq deputatlari tuman shahar kengashlaridagi deputatlar o'zlariga birinchi navbatda bu e, kengashlarga berilayotgan hisobotlar dastlab e, chorak tugagandan keyin o'zini taqdim qilingandan keyin xalq deputatlari kengashlarida de doimiy komissiyalar bor muhofaza qiluvchi organlar faoliyatini nazorat qiluvchi doimiy komissiyalar tomonidan ko'rib chiqilib agarda de, endi de, deputatlar o'zlari lozim deb topsa lozim topadigan bo'lsa u komissiyalar o'zini faoliyati bilan bog'liq holat bo'ladi hisobot berilishi yoki bo'lmasam deputatlar tomonidan o'sha taqdim qilingan hisobotni ma'qullangan holatda sessiya tomonidan qabul qaror qabul qilinishi maqsadga muvofiqligi ham ko'rsatib o'tiladi u holatda bo'ladigan bo'lsa o'sha taqdim qilingan hisobotni reglamentda ko'rsatilgan mazmunda taqdim etilganligi va boshqa holatlarini jinoyatchini oldini olish bo'yicha qilinayotgan ishlar bo'yicha deputatlar tomonidan tavsiyalar berilishi ham nazarda tutilgan bu tavsiyalar berilish jarayonida nimalarga e'tibor qaratiladi ya'ni hammamizga ma'lumki ikki ming yigirma ikkinchi yil may oyida hukumat tomonidan qabul qilingan qaror bor ya'ni jinoyatchiliklar e, ko'paygan holatlarda o'zini o'zi -öz boshqarish ya'ni mahalla fuqarolar yig'inlarida hududlar bo'lingan jinoyatchilik ko'payadigan bo'lsa qizil hudud sariq va yashil hududlarga bo'lingan o'sha holatdan kelib chiqib ham deputatlarimiz tomonidan o'zlarini tavsiyalarini berilishi mumkin masalan jinoyatchini oldini olish bo'yicha kelgusida mana mana ishlarni ya'ni ana shu jinoyatchini bilan bog'liq bo'lgan profilaktik tadbirlarni amalga oshirish bilan bog'liq tegishli ko'rsatma ya'ni u yerda tavsiya sifatida bera oladigan o'zlarini fikrlarini berib o'tishi mumkin o'sha holatlarni inobatga oladigan bo'lsa hisobdorlik darajasi muntazam ravishda olib borilayotganligini inobatga olib kelgusida bu tadbirlarda mana ichki ishlar organlari bilan adliya organlari har doim e, muntazam ravishda hamkorlikda e, tadbirlar ya'ni targ'ibot tadbirlari joylarga chiqqan holda ya'ni chekka chekka hududlarda ichki ishlar organlari mas'ul xodimlari bilan profilaktika inspektorlari bilan manzilli targ'ibot ishlari amalga oshirilyapti bu narsa muntazam ravishda amalga oshirilishi nazarda tutilgan bu bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi va viloyat adliya boshqarmasi boshliqlari tomonidan hamkorlikda chora tadbirlar rejasi tasdiqlangan u e, yuqoridagi hisobot berish jarayonida ham e, bizni ham ya'ni adliya organlarini ham tuman tuzilmalarimizda ham xalq deputatlari tuman shahar kengashlarimizga axborot berilishi mexanizmi yo'lga qo'yilgan shu jarayonda ichki ishlar tizimi idoralar xodimlari bilan birgalikda amalga oshirgan ishlarimiz to'g'risida ham biz doimiy muntazam ravishda axborotni taqdim qilib boramiz e, bu e, tadbirlarni kelgusida davom de, e, ettirish e, bizni asosiy maqsadlarimizdan biri ikki ming yil yigirma oktyabr kuni qabul qilingan o'zbekiston respublikasini qonuni bu o'sha ichki ishlar organlari faoliyatini ochiqligi va uh, fa bundan tashqari ularni faoliyatini xalq vakillari tomonidan nazorat etib borish uchun mustahkam bir huquqiy baza yaratadi deb hisoblayman qolaversa o'sha uh, ichki ishlar organlari xodimlarini xalqni oldidagi mas'uliyatlilik darajasi yana ham oshadi va ularni xalq bilan ichki ishlar organlarini o'rtasidagi hamkorlikni yanada oshirishga xizmat qiladi albatta har doim xalqni birinchi navbatda xalqni oldida turgan birinchi masala bu uni tinchligi xavfsizligi masalasi hisoblanadi shu nuqtai nazardan o'zbekiston respublikasi prezidenti ham aynan shu jamoat xavfsizligi masalasiga huquqbuzarliklarni oldini olish uning holati masalasiga jinoatchilikka barham berish taziq va zo'ravonlikni oldini olish masalalariga juda katta ahamiyat bergani holda qator huquqiy islohotlarni amalga oshirib kelmoqda bu mazkur islohotlarda pirovard natijasi o'laroq mana shunday qonunlar qonunlarga kiritilayt o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunlar vazirlar mahkamasini qarorlari prezidentni farmonlari qarorlari qabul qilinmoqda albatta xalqni xavfsizligi uni tinch osoyishta farovon hayot kechirishi uchun albatta bu ichki ishlar organlari oldiga katta vazifa yuklar ekan demak mana shu olib borilayotgan faoliyat to'g'risida xalq oldida hisobot berishi bu judayam ijobiy samara beradi deb hisoblayman chunki har bitta fuqaro o'zini xavfsizligi nuqtai nazaridan farzandlarini xavfsizligi nuqtai nazaridan boshqa yaqin qarindoshlarni xavfsiz nuqtai nazardan ichki ishlar organlari tomonidan qanaqa profilaktik chora tadbirlar amalga oshirilyapti mana shu jinoyatlarni oldini olish maqsadida ular qanday ishlarni amalga oshirishyapti jinoyatchilikka barham berish taziq zo'ravonlikka barham berish to'g'risida qanaqa profilaktik chora tadbirlar qilinmoqda bulardan albatta boxabar bo'lsa har bitta fuqaroni yuragi xotirjam bo'ladi rshuning uchun ham mazkur qonun o'z vaqtida qabul qilingan qonunlardan biri deb hisoblayman ikki ming yigirma <manyolimansız> ikkinchi yil yigirma yettinchi oktyabr kuni o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi yetti yuz sonli qonunda mahalla huquq tartibot maskanlari ichki ishlar organlari faoliyatini bevosita mahallalarda jamoat tartibini saqlash huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha shuningdek fuqarolarning xavfsizligi va osoyishtaligini ta'minlash borasida ichki ishlar organlari va boshqa huquq tartibot organlari hamda jamoat tuzilmalarining hamkorlikda ishlashini mahallalar kesimida tashkil etish bo'yicha amalga oshiradigan tarkibiy tuzilmasi hisoblanadi mahalla huquq tartibot maskanida profilaktika katta inspektori profilaktika inspektori profilaktika inspektorining jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchisi va mazkur hududga xizmat o'tash uchun biriktirilgan tuman shahar ichki ishlar organlarining xotin qizlar masalalari bo'yicha inspektori probatsiya bo'linmasi inspektori tezkor vakil xodimi va patrul post xizmati xodimlari qolaversa jamoat tartibini saqlash va huquqbuzarlak profilaktikasiga ko'maklashish uchun yuborilgan o'zbekiston respublikasi milliy gvardiyasi bo'linmasining va və boshqa vakolatli davlat organlarining xodimlari shuningdek jamoat tuzilmalarining vakillari huquq tartibot maskanlarida xizmat olib boradi bundan tashqari mahalla huquq tartibot maskanlarining profilaktika katta inspektorlari jamoat xavfsizligini ta'minlash holati to'g'risida har olti oyda xalq e, deputatlari tuman shahar kengashlari oldida hisobot beradi albatta har bir kasb egasi soha mutasaddisi o'z kasbiga faoliyatiga mas'uliyat bilan yondashsa albatta belgilangan chora tadbirlar amalga oshadi bu xalqimizning manfaatlari inson qadr qimmati uchun xizmat qiladi bugungi suhbatimiz orqali ham aynan ichki ishlar organlarining deputatlar oldidagi hisobdorligi ana shu maqsadga xizmat qilganligini ko'rishimiz mumkin tashrif uchun ma'lumotlar uchun barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman dasturlarimiz davom etadi Хайр саламат, Боли.